Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Sizlar uchun izlanishda harakat qilishni davom etamiz. Bugun ham, do'stlar, yumshoq mebellar olamiga yetib kelganmiz. Xudo xohlasa, sizlarga bugun эксклюзивный video обзор lar tayyorlaymiz. Ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli. Usta Bunyodbek aka, assalomu alaykum. Jimsiz, Yaxshimi, aka? Yaxshimisiz? Jimsiz. Ha, Aka, sizni uchratib olganim zo'r bo'ldi. Sabab, siz ishlaringizni ko'rganmiz, nihoyatda tekis gap so'z bo'lishi mumkin emas. Aka, keling, bugun ham bir xalqimizga bir maza qiladigan, maza qilib foydalanadigan yumshoq mebellarni bitta обзор ini qilib bersak ikkalamiz. Bo'ldi. И keyin, aka, bugun bir narxini xalq uchun qo'yaylik. Xalq maza qilib yuboradigan narxda qilib bering, aka, bugun. 2,5 milliondan доставка si tekin qilib bersam bo'ladimi? 2,5 milliondan доставка si tekin. 2,5 milliondan доставка si vodiy bo'ylab tekin qilib beraman. Вообще zo'r bo'ladi unda, aka, lekin Vodiy bitta bo'ladi. narsa, yigit so'zidan arslondan qaytish yo'q. Bo'ldi, gap bitta. O'g'il bola bitta gapiradi. Gap. Kelishdik. Do'stlar, video qiziq bo'lsa, oxirigacha ko'ringlar. 2,5 million so'mlik yumshoq mebellarimizni ham video davomida ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, bugun katta shou bo'ladi. Video boshida aytib o'tdik. 2,5 million so'mdan vodiy bo'ylab доставка si ichida yumshoq mebellarni sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz. Ko'ringlar, ko'ring, maza qilib yuboringlar, olinglar, foydalaninglar. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, xalq maza qilsin. Xudo xohlasa, usta Bunyod akani ishlarini har doim sizlarga tavsiya qilib kelganmiz. Bundan keyin ham tavsiya qilamiz, do'stlar. Ko'rib maza qilinglar, sizlarga maroqli hordiq tilagan holda biz bugungi video обзор imizni boshlaymiz. Ko'p cho'zsak, do'stlar, bo'lmaydi, gapirsak gaplar ko'p. Ustani o'zi bilan birga davom ettiramiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, biz ham tayyormiz. Boshladik. Video roligimizni boshladik. Assalomu alaykum. Masbek, Usta Bunyod aka. Tuzukmisiz, yaxshimisiz? Yana bir marta salomlashyapmiz. Assalomu alaykum, mebel Ha. Mebelchi kanalining obunachilari, sizlarga eng sifatli bo'lgan mahsulotlarimizni ko'rsatamiz. Uyda ham ko'rsatib kelganmiz, sexdan ham. Полный mana hozir bozorda ko'rsatib o'tamiz bir qator. И bizni доставка larimiz vodiy bo'ylab tekin. Ana shu aytilgan narxdan stollarimizni ham har xil qilib qo'yib beramiz, bir xil stol emas. Keyin Qirg'iziston, Tojikistonga kargo orqali yetkazib berish xizmatimiz bor. Xudo xohlasa, boshqa viloyatlarga ham imkoni bor, faqat kelish. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda исузи sini gaplashib beramiz. U bilan o'ylanmasin, isuzi o'zim topamanmi deb, o'zimiz topib, uyini oldiga to'g'ri olib borib beradi isuzichilarimiz. Pulini kelishamiz, yo'l kirasini. Xo'p, aka, qaysidan boshlaymiz? Mana tirish fasondan boshlaymiz. Tirishdan boshlayveramiz, tirish fasonimizdan. Размер imiz 230 ga 430, to'rtta пуфик i bo'ladi. 22 плоть мочалка da qilingan полный. Biz ishlarimiz pampersda chiqadi. Змейка Полный. qilinmaydi. Змейка qilinmaydi. Змейка dan voz kechganmiz, qilmay Tushunarli. qo'yganmiz. Xo'p, katta размер. Katta размер imiz. To'rtta tumbasi bor, aka. To'rtta tumbasi bor. Полный. Xohlagan rangida chiqarib beraveramiz. Xohlagan rangida chiqarib beraveramiz. Xo'p, уголок imiz o'zi nechi pul, aka? Уголок ni o'zi 3 million 800 dan beryapmiz. 3 million Уголок ni o'zi. 800. Agar to'rttalik bo'lsa, 2 million 800. To'rttalik bo'lsa, 2 million 800 qilib beramiz buni. Vodiy bo'ylab доставка. Vodiy bo'ylab доставка si tekin. Qolgan joylarga Stollarimizni endi kelishadi. hozir mana video davomida ko'rsatib o'taveramiz. Nechi puldan nechi pulga. Bu stolimiz kiyik oyoq deb qo'yamiz buni. Buni narxi 800 ming so'mlik stol. 800 ming so'mlik stol. Hozir, aka, bu 3 million 800 ming bo'lsa, agar shu stoldan tanlasa, 4 million 600. 4 million 600 ga yetib boradi Aka, uyga. Stollaringiz eng arzoni nechi pul, eng qimmat nechi pulgacha Eng bo'ladi? qimmati shu katta размер diki, 430 likniki 400 ming, 500 mingdan boshlab turib buniki. 1 million 100 ga to'g'ri bor. 2,5 millionliklari ham bor, каленый oynalar. Ha, bu 2,5 tushunarli. millionlik. Xo'p, keyingi modelimiz. Keyingi high-tech, yarim high-tech deymiz buni. 430 ga 230, bu ham размер imiz 3 ta, buni пуфик i katta katta, 50 ga 70 buniki. 3 ta bo'ladi buniki. Gap yo'q, aka, zo'r. И rangi серый rangda. Buni ham 22 плоть мочалка si и pampers пружина. Bizni сиденья lar to'liq pampers bo'ladi. Yarimta qo'yilmaydi. Yarimta qo'yilmaydi. Faqat butun To'liq. qo'yiladi, aka. Butun qo'yiladi. Xo'p, high-techimiz nechi pul, aka? High-techimiz 4 millionga qilib beryapmiz. Shu stoli bilan 4 million 800 ga tushadi. 4 million 800. Shu stoli bilan. Gap yo'q. Xo'p, keyingi ishlarimizga ham o'tsak. Keyingilari mana. Keyingisiga o'tdik, do'stlar. Yarim chester fasonimiz bunimiz. Yarim chester. Yarim Yarim to'shali chester. ekan, bu. Ha, bu to'shaklik. To'shaklik. Variantda qilingan. To'shakli variantda qilingan. Полный. Gap yo'q. Bu ham 22 плоть da qilingan, qo'l bolishlari ham chiroyli buni. Qo'l bolishlarigacha Qo'l qo'yadigan. Chester deydi. Chester qilingan, qo'l qo'yadigan. O'zi Dahshat. nomi yarim chester. Bunimizni orqalari ham o'zini materiali, и 90 gradus burchak, burchaklari. Burchaklari mana, do'stlar, 90 90 gradus. gradus. Uyni burchagigacha boradi. Yarim chester variantimiz. 3 ta pufigi bo'ladi buni ham. 3 ta pufik. 50-70 pufik. Gap Bo'ldi. yo'q ekan aka. Razmeri 2.30 ga 4.30 katta razmerda. И narxiga keladigan bo'lsak, 5 million 400 ming so'm. 5 million 400. Stol bilanmi aka? Yo'q, stoldan tashqari. Stolsiz, ha? Ha, stol. Stolsiz. Ha, o'sha 800 minglik stol bu ham. 800 minglik stol, 5 million 400. 5 Xohlagan million rangida 400. chiqarib Xohlagan beramiz. rangida chiqarib beramiz. 800 ming so'm stol. 800 ming so'mlik stol. Mana o'sha hozirgi trishdan bu ham. Ha, bu ham trish fason. Ha, Mana stoli bilan turgan holat. stoli bilan turgan holat mana ko'rib olsa, 4 million 600 shu turishi. Shu turish 4 million 600 mingga chiqarib beramiz. Gap yo'q. Mana bunga o'taveramiz. Mana bu ishlarimiz ham bor, mana bu tomonda. High-tech. Yarim high-tech. Bu ham o'sha 4.30 ga 2.30, mana shu 50 ga 70, Tumbalari ham katta. Tumbalari ham katta katta. 4 millionga buni 800 ming, 4 million 800 ming. Bu shuni расцветка si. Ha, buni расцветка si cho'pakligi. Ha, cho'pak. Suyanadigan joyida cho'pagi bor. Bu to'liq high-tech ekan, bu. To'liq high-tech bu. To'liq high-tech. To'liq high-tech. Aka, hozir ko'ryapman, buni stoli bilan buni stolini oyog'ini farq qilyapti, narxida farq qiladimi? Narxida farq qilmaydi. Bir xil Bir chiqadi. xilda chiqaveradi. Xohlasa bu stoldan, xohlasa bu Xohlasa stoldan. bundan, xohlasa bundan. Bu ham 4 million 800. Bu ham 4 million 800. Gap yo'q. Xo'p, keyingi ishlarimiz ham bor aka. Keyingi modelimiz yevro. Yevro bu. Yevro fasonimiz. И buni bari ham bor. Ha, burchakda barlarigacha. Bari ham bor mana. Telefon, bemalol narsa qo'ysa bo'laveradi ustiga. Ha, kofe, mofe. Ha, kofe, mofe, hech narsa bir anaqa bo'lmaydi. Yevro variantimiz to'rtta pufigi bilan 2.30 ga 4.30 razmeri. 4.30ligi narxiga keladigan bo'lsak, 4 million so'm bu. Уголой da o'zi. Уголой da o'zi. Stol 800 ming. Stol 800 ming. 4 million 800. 4 million 800 ming. 4 million 800 ming so'mga, do'stlar, yevro model xohlagan rangda chiqarib beradi. Xohlasanglar kichikroq, xohlasanglar bundan ham kattaroq qilib chiqarib beradi. Faqat kelishiladi. Kelishilgan holatda chiqarib beramiz, Xo'p. chiroyli qilib. Gap. Olib borib yetkazib beramiz. Xo'p, keyingimiz aka. Bu Chester fasonimiz. Chester. Trenddan tushmayotgan Chester fasonimiz. Chesterni ham originali bu. Original Chester. Original Chester, burchaklari ham 90 gradus burchak, полный. Aka, buni burchagi katta ekan, ha? Ha, yopiq turadi burchak. Полный. Gap yo'q. Hali ochiq turmaydi, xunuk bo'lib orqasi. Keyin 100% qo'l mehnati tortilgan mana tugmasi. Tikilmagan bu. Tikilmagan, ha, qo'lda tortilgan original Chester orqalari orqalari bu bo'ladi, bu bo'ladi degan narsa bo'lmaydi. Keyin bu tumbamiz ham bizniki, Chesterniki. Aka, tumba o'ta katta ekan, ha, 60 ga 80 qilamiz biz. Спальник qilib yotsa ham bo'laveradida bunda. Спальник bo'lsa bo'laveradi. Ha, uchovsini bitta qilsa katta спальник bo'ladi bu. Gap yo'q aka, zo'r. O'sha vazifani bajaradi. Bunimiz stolidan tashqari razmeri o'zi 4.30 ga 2.30 bunimiz ham. Stolidan tashqari 5 million 200 qo'yayotgandik. 5 million 200. Buni hozirgi kunda mana bugun ancha chiroyli narxga bering dedingiz, 5 millionga qilib beraman. 200 ming скидка qilib yuboramiz, 200 ming aka. скидка qilib beraman. Gap yo'q aka, Ha, zo'r. yetkazib berishi bilan Stol 800 ming, a? Stol 800 ming so'm. Shunda общий 5 million 800. 5 million 800. 5 million 800. Общий. Yana ishlarimiz bormi aka? Ha, mana bunimiz bor. Bu tomonda mana турецкий model. Турецкий u. Турецкий Qo'llari fason. ham kirib chiqadi mana. Mexanizmli ekan, bu. Mexanizmli. Keyin bunisi ham kiradi mana. Ha, bular ham suriladi. Hozir aka buni surib olib bemalol спальник qilib yotib Bemalol спальник qilib yotsa ham bo'laveradi. Ha, bunday yengil harakat bilan kirib chiqaveradi bu. Ha. Bo'ldi, tushunarli aka. Gap yo'q. Nechi pul endi bu? Bunimizni narxi 6 million 800 ga beryapmiz o'zini. Stoli 100 dollar. Stoli 100 dollarlik stol. Stoli 100 dollarlik stol. Gap yo'q. Полный baquvvat stol. Endi agar bu stol kerak emas desa, arzonroq stollarni Arzonroq stol ham qo'yib beraveramiz, ha. Gap yo'q. Imkoni bor, xullas. Imkoni bor. Sex bo'lgandan keyin tanlash imkoniyati bor. Bu mo anaqalari ham kirib chiqadi mana. Orqalari ham mana Ha. Ko'tarilib bemalol. Mexanizmli ekan. Gap yo'q. Bemalol ko'tarilib chiqadi. Xo'p, yana ishlarimiz bormi aka? Mana shu ishimiz. Do'stlar, Ikki videoda boshida aytib o'tgan 2,5 million so'mlik panda fasonlarimiz. 2.30 ga 3.30. 2.30 ga 3.30. Razmerimiz odam sig'imi 8 ta. Buniki 2,5 million so'mdan yetkazib beramiz shuni. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Boshqa viloyatlarga kelish. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda chiqarib beramiz. Isuzida o'zimiz gaplashib, Tortishib, talashib chiqarib beryapmiz iste'molchilarga ham. Iloji boricha xaridor Iloji tomon boricha bo'ladi, aka. O'zimizga olgandek qilib turib, anaqa qilib beryapmiz iste'molchilarga. Gap yo'q. Xo'p, xuddi shuni расцвет. Ha, расцветка si ikkovsi. Bu xonadan tashqari xona, mana kichkina xonamiz. Shu xonamiz 600 ming so'mlik xona. Shu 600 ming kichkinasi, so'mlik ha. xona. Shunda hozir общий 3 million 100 ming bo'lyapti. Общий 3 million 100 bo'ladi. 3 million Xona 100. bilan. Xona. Bu xonani ham 400 ming so'mdan boshlab turib, 850 ming so'mga bor kichkinasi. 400 mingdan 850 minggacha 850 bor. mingga. Chesterni mana kichkinasi. Shu qolib ketibdi mana. Kichikroq Chester so'raganlarga mana kichikroq размер lari ham bor. 330 ga 230 размер imiz bunimiz. 330 ga 230. Ikkita pufiga и burchagi mana 45 gradus burchak. Bu 45 lik burchak. 90 gradus emas, 45 gradusli burchak. Aha. Gap yo'q, aka. Bunimizni 4 million so'm beryapmiz. 4 million 45 so'm. gradusli. Уголок imizni o'zi. Уголок ni o'zi. Ha, xonaga kelsak, o'sha 800 ming so'm, yo 600 ming so'mlik xon bu. 600 ming so'm. Shunda 4 million 600. 4 million 600 ga qilib beramiz. 4 million Chiroyli 600 ming so'mga bemalol Bunyod akaga telefon qilib olsanglar bo'ladi. Endi Bunyod aka, masalan, telefon qilish bo'lsa, boshqacha ranglarni so'rash bo'lsa, aka rasmini, katalogini tashlab Albatta, kelishib, chiroyli qilib, ha, sexlarimizdan ham video chiqqan. Hozir mana bozordan chiqaryapmiz. Telefon qilishaversin. Layklarni bosib, qo'llab quvvatlab tursa, Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beryapmiz. Gap yo'q, aka. Telegram gruppa shularimiz bor. Shularga obuna bo'lib qo'ysa, yangi-yangi ishlar tashlab turamiz. Bo'ldi, aka, Xudo Olib borib xohlasa yetkazib Telegram berganmiz. Gruppa ссылка sini menga tashlab qo'ysangiz, men kommentariyani boshiga закрепить qilib qo'yib qo'ysam, qiziqqanlar kirib ko'rsa ham bo'laveradi, aka. Bunyod aka, rahmat. Aka, Rahmat ishlarga sizlarga ham. omad. Do'stlar, ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.